Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Yana, xudo xohlasa, tualetimizni kafeli bitdi. Ko'rishingiz mumkin, aynalarni отход lari полный kirpich kesilgan. Потолок ga gipsokartonlik. И koridor ham bitdi. Endi ham bitirdik, xudo xohlasa yana. Endi bu yoqni, xudo xohlasa, bani bular ham полный 45 kesilib, чётко bo'ladi. Aytsakim, сварщик bolalar, jiyanlar qo'li gul ekan, чётко deb yasadilar ekan buni. 76lik torba, ustida asbest torba, mo'ri uchun tegi котел, usti og'u. Bunda yana nima deydi buni? Gorilka. Gorilka deysizlarmi, ish qilib bolalarning ichida gap yo'q ekan, чётко. Shunday xizmatlar bo'lsa, aytaverasizlar, telefon nomerlarini qoldiramiz, сварщик bolalarni. Qo'llari gul ekan. Молодец. Ta'lim bergan ustozimga rahmat bularni. Yana bu yon tarafda taxlab qo'yibdi. И past nasos tashalloh. Bir variant bunda ikki chiqarib qo'ygan bochonka suv ketib qo'yibdilar, rez bo'ladi. Birisi suvni набирать etadi, bergisi esa suvni обратно to'kish uchun ekan. Bu yoqni taxlab, bu yoqni taxladilar. Kuzatib boringlar, xudo xohlasa jarayonlarni barini tashlab boramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna bo'lib, layklarni bosish esdan chiqmasin.